Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchang biznes bilan shug'ullanamiz. Akalar, opalar, jigarlar, xola, tog'a, amaki, xullas jigarlar. Bugun hayit muborak bo'lsin hammamizga, ayyom muborak bo'lsin. Kimki nimaki niyat qilgan bo'lsa, hamma niyatlarga yetishlik nasib etsin. Nasib bo'lsa Xudo xohlasa yana yil hayatlarda yorug' yuz bilan, yaxshi natijalar bilan, yaxshi fikrlar bilan uchrashish nasib etsin. Hammalaringizga ayyom muborak bo'lsin. Hayit bayrami muborak bo'lsin. Yaxshi o'tkazsizlar, sog' bo'lsizlar.